Qo'qon tarix nafislik maktabining yirik namoyandalaridan biri Muhammad Hakimxon To'radir. Uning Muntahab at-Tavorih, ya'ni saylangan tarixlar kitobi nihoyatda mashhur. Javohir ko'rsatuvining navbatdagi sonida ushbu asarning yaratilish tarixi, qo'lyozmalari, mazmun mohiyat haqida so'z yuritamiz. Mana shu asarni bu fors tilida yozgan va juda ham hajm jihatidan juda katta asar hisoblanadi. Faqatgina Qo'qon xonligini tarixi deyilgan bo'lsak, biz cheklab qo'yamiz. Va u davrda u juda ham Hakimxon oliy mansablarda ishlagan inson bo'ladi. Ha, endi Muhammad Alixon davriga kelib, endi ular butun toj taxtdan ayriladi va unga bir umr dushman bo'lib qoladi. Lekin Muhammad Alixon buni tarixi bilan cheklanib qolmasdan, u gapni uzoqdan boshlab, odam ota momohodan boshlab, payg'ambarlar qissasidan boshlab, o'sha Sasoniylar podshohligiyu arab xalifaligiyu hamma tarixlarni bir boshdan yozib chiqadi. Ana undan keyin 19-chi asrda o'zi ko'rgan, o'zi bilgan voqealarga keyin o'tadi. Va juda ko'p tarixiy kitoblarni bu tarjima qilib o'z asariga kiritgan bo'ladi. Shuning uchun bu mutavar asari bu juda ham katta asar hisoblanadi. Mana bizning qo'limizda hozir buni nashri bor. Lekin bu asar ham mutahab tarix asarini to'rtdan bir qismi hisoblanadi. Katta kitob bu. Lekin hajm jihatidan bu to'rtdan biri ham emas hisoblanadi. Lekin bu avvalgi tarixlari boshqa kitoblarda, boshqa payg'ambarlar qissalarida, boshqa tarixiy asarlarda bor uchun biz ularda unchalik biz nima deydi, ilmiy jihatdan unchalik yangilik deb olmaymiz. Lekin Hakimxonni bu asarini o'zi ko'rgan qismi juda ham bir noyob tarix hisoblanadi. Asar muallifi haqidagi ma'lumotlar asosan ushbu yozma yodgorlikning o'zida keltirilgan. Qisqasi, uning hayoti va faoliyati ushbu kitobga singdirilgan. Hakimxon taniqli Saidlar va xonlar avlodiga mansub oilada 1802-1803 yili tavallud topgan. U ona tomonidan Qo'qon hokimi Norbotabiyga nabira va uning vorisi Olimxonga jiyan edi. Muhammad Hakimxonning bobosi Hakimxon To'ra o'sha davrning taniqli shaxslaridan biri bo'lgan. U aqlli, bilimli kishi bo'lib, ko'pgina janjallar, ayniqsa qonli nizolarning oldini olgan. Muhammad Hakimxon To'ra bir tomondan Qo'qon xonlari xonadoniga mansub, ikkinchi tomonidan Mahdum Azamni avlodlaridan hisoblanadi. O'sha Samarqanddan Xo'jandga kelib yashab, keyinchalik u kishining avlodlari Qo'qon xonligini markaziy davlat boshqaruvida oliy diniy lavozimlarda faoliyat ko'rsatgan shaxslar bevosita Umarxon hamda Muhammad Alixon davrida Qo'qon saroyida shayxulislomlik lavozimida faoliyat ko'rsatgan Ma'sumxon To'ra yoki bo'lmasa u kishining o'g'li shu Muntahabu tarix asarini muallifi Hakimxon To'ra o'zi naqib unvoniga ega bo'lgan va keyinchalik Muhammad Alixon taxtga o'tirgandan keyin Namanganni hokimi lavozimida 2 yil davomida ishlagan. Hakimxon yashayotgan oila Said va Xo'jalar avlodiga mansub bo'lishi tufayli Qo'qon xonligida alohida hurmat va mavqega ega bo'lgan. Lekin bu oilaning tinchligi 1822 yilda Muhammad Alixonning hokimiyat tepasiga kelishi bilan ostin-ustun bo'lib ketdi. Hakimxonlar oilasi ham boshqa ko'plab kishilar kabi yangi hukmdorning g'azabiga uchradi. Bu kishini xonlik hududidan chiqib ketishlik sabablari ham bir qancha masalalarga oydinlik kiritadi. Chunki 2 yillik faoliyatidan so'ng uni Muhammad Alixon Qo'qonga xonlik poytaxtiga chaqirib oladida va juda tez fursatda mamlakat hududidan chiqib ketishlikka va unga haj ibodatini bajarishlikka ruxsat berilganligi haqidagi buyruq haqida xabar berilgandan so'ng u bunga tayyorgarlik ko'radi va aynan shu Qo'qondagi uyidan ma'lum bir vaqtni ichida, juda tez fursatni ichida uni Qo'qon xonligi hududidan, ya'ni shimoliy sarhadlari orqali hajga yo'l olishligi haqidagi
ma'lumotlarni biz shu muntahabi tarix asaridan ko'rishimiz mumkin. Muhammad Hakimxon To'ra nima uchun Qo'qon xonligidan 2 yillik faoliyatidan so'ng chiqarib yuborilganligining sabablari bor albatta. Umarxon 1822-yilda Qo'qqisdan vafot etib qolishligini oqibatida taxt uchun kurashlar avjiga chiqadi. Ya'ni siyosiy jarayonlar yana ham bir faollashadi, taxt uchun kurashlari vujudga keladi. Ana shu jarayonda ba'zi ma'lumotlarga ko'ra Ma'sumxon To'ra va uning turmush o'rtog'i Oftoboyim boshqa bir o'g'illarini taxtga o'tirgizishga harakat qilganligi haqidagi ma'lumotlar keltiriladi va mana shu voqeadan so'ng Muhammad Alixonni tarafdorlari bo'lgan siyosiy guruh tomonidan dastlab Ma'sumxon To'raning o'zi, ya'ni Muhammad Hakimxon To'raning otasi hajga borib kelingsiz, endi sizga haj farz bo'ldi, hajga boring deb hajga chiqarish maqsadida Qo'qondan chiqarib yuborilgan bo'lsa, undan keyin Muhammad Hakimxon To'raning o'zi ham 2 yildan so'ng o'sha hokimlik lavozimidan tushirilib, bu kishini ham hajga yuborish maqsadida xonlik hududidan chiqarib yuboriladi. Qo'qon tarix nafislik maktabining tarixiy asarlari sirasiga kiruvchi Muntaxab at-Tavorix asarini Muhammad Hakimxon kitob va Shahrizabz shahrida 1843-yilning yoz oylarida yozib tugatgan. Asarning O'zbekiston, Rossiya va qo'shni davlatlar qo'lyozma xazinalarida 12 ta nusxasi mavjud. Muhammad Hakimxon To'ra shaxsi haqida juda ko'plab tarixchilar, tadqiqotchilar yozishadi. Lekin uning yozgan asarlarini o'rganishda o'zi bir olam. Kimdir boshqacha talqin qiladi, boshqa kimdir boshqa tadqiqotchi boshqacha ta'rif berishadi. Aynan mana shu Muhammad Hakimxon To'rani o'rganish bu Qo'qon xonligi tarixini o'rganish bilan barobar hisoblanadi. To'g'risini aytish kerak. Aynan boshqa manbalarni ahamiyatini kamsitmagan holatda aynan Muhammad Hakimxon To'raning Muntaxab at-Tavorix asarini yuqori o'ringa qo'yish mumkin. Jumladan u buning bu asarni ahamiyatini hozirgi tadqiqotchilar, ayniqsa Qo'qon xonligi tarixini shug'ullanuvchi mutaxassislar juda ko'p takrorlashadi. Muntaxab at-Tavorix asarini biz ham tarixiy asar, ham geografik asar, ham memuar asar deb bilishimiz mumkin. Biz bu asarni parchasini 1966-yilda bosilib chiqqan Hakimxon xotiralar degan kitobdan o'qiganmiz. Unda faqatgina Hakimxonni Rossiyada ko'rgan kechirganlarini bayon qilingan. Mustaqillikdan keyin buni asarni endi katta bir qismi o'zbek tilida tarjima qilib bosildi. Bu ham bizning tariximizni o'rganishda juda katta manba hisoblanadi va qanday niyatda yozilganidan qat'iy nazar. Va yana bir ajoyib bir hech joyda uchramaydigan bir fakt borki, dushmani bo'lsa ham Muhammad Alixonni shoirligini u maqtaydi. Hakimxon. Chunki bir yoshligida birga o'sganda ular, birga maktabda o'qigan, birga doim birga bo'lganda yoshligida, o'smirligi birga kechgan. Muhammad Alixonni deydi, 9 ta doirasi bor edi deydi. Chindirmasi bor edi. Shundan deydi, 8-tasini chalar, 1-tasini chalmasdi. Shuni boqqa chiqib chalaman desa, shu qizdirib tayyorlab qo'yishar ekanda, keyin chiqib har bitta doirasida alohida bir kuychalar ekanda u inson. Qarang, demak, o'sha yoshligida podshohzodalar san'at bilan ham, musiqa bilan ham qiziqqan, she'rlar yozgan, shoir bo'lgan, o'z davrini bir madaniyatli, ziyoli kishi bo'lganda ana. Demak, bu ham demak bizni tariximizda biz Bobur shoir bo'lgan deymiz, boshqalar shoir emas bo'lgan, lekin Muhammad Alixonni ham shoir ham nima deb musiqa asboblarini chala olishligiga biz mana shu asar orqaligina o'sha ma'lumotga ega bo'lamiz. Muntaxab at-Tavorix asari 5 bobdan iborat. Unda olam va odam yaratilishidan boshlab 18 asrning o'rtalarigacha zaminimizda bo'lib o'tgan voqea hodisalar bayon qilingan. Muhammad Hakimxon To'raning Muntaxab at-Tavorix asari bu o'sha eng qadimgi insoniyatni yaratilishligi bilan, dunyoni yaratilishligi bilan qadimgi sulolalardan tortib o'sha oxirgisi
minglar sulolasigacha bo'lgan davrni o'z ichiga qamrab oladi. Buning ichida Somoniylar, Saljuqiylar yoki bo'lmasa Temuriylar, hattoki o'sha 1402-yildagi Amur Temur va Yildirim Boyazid o'rtasidagi bo'lib o'tgan voqealar haqida ham qisqacha ma'lumotlar keltiriladi. Va undan keyingisi eng bizga muhim bo'lgan jihati bevosita o'sha Muhammad Hakimxon to'ri o'zi bu davrda yashab ko'p voqeliklarni guvohi bo'lgan jihati Mang'itlar hamda Minglar sulolasi davri. Ya'ni Buxoro amirlari bilan Qo'qon xonlarini faoliyatiga oid bo'lgan davr yoritilgan qismlari original hisoblanadi. Ya'ni bevosita o'zi Muhammad Hakimxon to'ri o'sha davrni ishtirokchisi sifatida ko'p jihatlarini o'zi ko'rganligi bilan bu muhim hisoblanadi. Hakimxonni bu asarini juda katta ma'naviy foydasi bor. Bu juda ko'p hikmatlarni keltiradi, juda ko'p maqollarni keltiradi. Fors tilida, arab tilida, turkiy tilida yuzlab biz xalq maqollarini, hikmatlarini mana shu asarda o'qishimiz mumkin. Bu muayyan bir voqea yuz berganda darhol eslaydida shu unday deb o'shanga juda to'g'ri keladigan bir chiroyli bir baytni yoki misol hikmatni keltirib o'tib ketadi. Bu ham asarni ma'naviy ahamiyati, ma'rifiy ahamiyati juda katta ekanligini dalolat beradi va bu hali bu masalada Hakimxonning asari baholangan emas. Tarixchilar bilgandi, lekin adabiyotshunoslarimiz hali ehtimol Tojikistonda o'rganilgandir. Lekin hali o'zbek adabiyotida Hakimxonni qo'llagan maqollari, hikmatlari alohida o'rganilgan emas. O'rgansa juda katta foydali ish bo'ladi. Asarning 5 bobdan tashqari qo'shimcha qismi ham bor. Bu qismdan Buxoro Mang'itlari tarixi, Qo'qonda hukm surgan Minglar sulolasi hamda muallifning chet ellarga sayohati bayoni o'rin olgan. Bu manbada ko'plab yangi ma'lumotlar uchraydi. Jumladan o'sha Shohruxbeyni hokimiyat tepasiga kelishi va Norbutabey davri, Olimxon davrlari, Umarxon davri juda mukammal yozilgan. Bu o'zining fikri nuqtai nazaridan ularning siyosatini ham ulug'lagan ham qoralagan. Jumladan o'sha Norbutabey davrida Qo'qon xonligi siyosiy, iqtisodiy jihatdan yuksalgan bo'lsa, Umarxon davriga kelib madaniy jihatdan va adabiy muhitni yuzaga kelish haqida bu asarda ma'lumotlar keltirilgan. Va shuningdek, Olimxon davrida diniy ulamolarni misol uchun yuksakka ko'tarib ba'zi bir diniy islohotlarni qoralagan bo'lsa-da, lekin Olimxon davrida Qo'qon xonligini kengayganligi haqida ma'lumotlar keltirildi. 2002-2005 yillarda o'zimda o'sha nomzodlik dissertatsiyamda ustida tadqiqot olib borayotgan vaqtimda davlat boshqaruviga oid bo'lgan bir juda yaxshi ma'lumotlarni umumtaqbi tarixdan o'qib, o'rganib, uni tahlil qilib dissertatsiyamga kiritishga harakat qilganman. Xususan bu muntahabu tavorixda ayniqsa Norbutaxon davrida, Olimxon davrida hamda Umarxon davridagi markaziy boshqaruv tizimini farqli xususiyatlarini aynan shu asar asosida men ochib berishga harakat qilganman. Ya'ni hattoki bu vaqtda Norbutaxon davridagi eng yirik mansabdorlar haqida, ya'ni Norbutaxonning asosiy yirik vazirlari, hattoki bosh vaziri haqida yoki bo'lmasa undan keyin Umarxon davriga kelib mamlakatni boshqaruv tizimida islohot qilinganligiga oid bo'lgan faktlar, ma'lumotlar aynan mana shu Hakimxon to'ra tomonidan muntahabu tarix asarida ko'rsatib beriladi. Demak, bu bir tomondan o'zi o'sha davrda garchi yosh bo'lsa-da xon hukmdor saroyida yashaganligi uchun ham davlat boshqaruvidagi farqli jihatlarni ko'ra olgan va o'sha farqli jihatlarni o'zining asarida qayd qila olgan, yoza olgan. Umarxon davri uchun eng original deb aytganligimiz bejiz emas. Boshqa manbalarda, ayniqsa keyingi davrlar uchun ham manba bo'lib xizmat qilar ekan, bunda xonlikni tashqi siyosati, tashqi aloqalariga oid bo'lgan ham muhim bir ma'lumotlarni keltirib o'tadi. Xususan
1820-yilda Umarxon tomonidan Turk sultoni 2. Mahmud huzuriga yuborilgan elchilik va bu elchilikni Qo'qonga qaytib kelgan vaqtida xon saroyida o'tkazilgan tadbirlar haqida juda qiziq ma'lumotlar keltiriladi. Va ayniqsa Sultan 2. Mahmud tomonidan Umarxonga hadiya qilib yuborilgan 2 shamshir, 2 qilich va 2 to'pponcha haqidagi ma'lumotlar aynan Muntahabut Tavorih asarida qayd qilinishligi bu davrdagi Qo'qon xonligining Usmoniylar davlati bilan munosabatlarini to'liqroq yoritishga. Bu davrda Qo'qon xonligining Usmoniylar davlati bilan dastlabki elchilik munosabatlarini o'rnatishi va elchilik munosabatlarida erishilgan yutuqlarni kengroq o'rganishga va tahlil qilishga ochib berishga xizmat qiladigan ma'lumotlar, juda muhim ma'lumotlarni Hakimxon To'ra qayd etadi. Bu asar ham adabiy asar hisoblanadi, chunki bu asarda juda ko'plab shoirlar, yozuvchilar, adiblar haqida ma'lumot beradi. Ularning merosi haqida, shuningdek, she'rlardan namunalar keltiriladi. Jumladan o'sha paytda Farobiy, Firdavsiy, Jaloliddin Rumiy, Alisher Navoiy, Abdurahmon Jomiy yoki bo'lmasa Muhammad ibn Yahyo yoki bo'lmasa boshqalarning asarlari haqida ma'lumotlar keltiriladi, she'rlardan misollar keltiriladi. O'z davrida Abdulla Qodiriy bu asarni Boburnomaga qiyos qilgan. Ya'ni ham biografik asar, ham Boburnoma singari tili oson tushunish mumkin bo'lgan asar deb keltiriladi. Abdulla Qodiriy bu asarni o'rganish jarayonida u yangi bir xuddi o'tgan kunlar yoki mehrobdan chayon singari yangi roman yozmoqchi bo'ladi. Ya'ni o'sha Xorazm Amirullohxonni Buxorodan Qo'qonga hujumini sababchisi bo'lgan Xonposhoyim, o'sha kanizek Amir Umarxonni kanizegi deb keltirilgan bir ma'lumot asosida juda yirik bir roman yozmoqchi edi. Bu roman agar shunday ham cho'chiganki, bu romandagi voqealar kitobxonni shu darajada o'ziga jalb qiladigan bo'lsa, mana o'tgan kunlar va mehrobdan chayon asarimni hech kim o'qimay qo'yishi mumkin degan xavotirda edi. Chunki haqiqatan ham mutavoq tavorixda keltirilgan ma'lumotlarda Amir Umarxonga taqdim qilingan yoki bo'lmasa o'sha unga nima qilingan ba'zi ma'lumotlarda unashtirilgan deydi, lekin aslida unday bo'lmagan. O'sha Xonposhoyimmi, asl ismini ham berishmaydi. Ba'zi manbalarda o'sha Xonposho nomi bilan keltiriladi. Muntahab at-Tavorih asarida o'sha davrdagi Turkiya, Misr, Eron, Afg'oniston va Rossiya tarixiga doir muhim ma'lumotlar va kuzatuvlar ham berilgan. Turkiya, Misr hududlaridagi safarlari haqida juda yaxshi ma'lumotlar keltirilgan bu asarda. Biz aytishimiz mumkinki, tarixiy jihatdan o'ziga xos ahamiyatga ega, lekin geografik nuqtai nazardan ham bu asarni o'rganishga, jumladan 20-asrning 60-yillarida o'zbek geografi Hamidulla Hasanovni Farg'onalik sayyoh degan asl maqolasi chiqqan. Aynan mana shu maqolada Muhammad Hakimxon To'rani sayohatlari haqida ma'lumot beradi. Yo'ldagi o'sha uchraydigan cho'l, daryo, dasht yoki bo'lmasa shaharlar haqida ma'lumotlar keltiriladi, qishloqlar haqida ma'lumotlar keltiriladi. Hatto o'simliklar, hayvonot olami haqida ko'plab qiziqarli ma'lumotlar beradi. Aynan o'sha bir misol aytishimiz mumkin, Misrda Nil daryosini bo'yida u bir hayvonni ko'rganligini yozadi. Bu hayvon deydi, ushtur, gov, falang deb nomlangan hayvon deb ataydi. Ya'ni bu aslida jirafa hisoblanadi. Ushtur bu tuya, go sigir, falang esa yo'lbars. Ya'ni tuyaga o'xshash oyog'i bo'lganligi uchun tuya deb beradi. Go ya'ni sigir, toji borligi uchun, ya'ni shoxi borligi uchun sigir deb beradi va yo'l tanasi borligi uchun falang deb beradi. Uni ikki oyog'i uzun, ikki oyog'i qisqa deydi. Ko'zi ohuvni ko'zi singari yariqlab turadi deydi. Dumi ho'kizni dumiga o'xshaydi deydi. Va bu hayvon deydi, asosan deydi, barglar bilan oziqlanadi deydi.
Rossiyada Hakimxon rus hukmdori bilan uchrashadi. Mazkur uchrashuvda podshoh Hakimxondan O'rta Osiyodagi siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy vaziyat haqida ham ma'lumot oladi va bu haqda muallif shunday yozadi. Men bilan podshoh o'rtamizdagi suhbat esa juda ham qizib avjiga minganidan o'sha kechasi boshqa hech kimsani huzuriga taklif qilmadi. Men bilan har to'g'rida so'zlashdi. Ayniqsa Movarounnahr ahvoli borasida ko'p so'rab surishtirdi. Saharga yaqingina kaminaga ketish uchun ijozat berdi. Hakimxonni sayohatlarning eng qiziqarli jihatlari bu shubhasiz Rossiyaga qilgan sayohat hisoblanadi. Chunki O'rta Osiyo bilan Rossiya o'rtasidagi aloqalar juda erta boshlangan. Mana Hakimxon 1824-25 yillarda Rossiyada bo'ladi. Demak 22 yilda Muhammad Alixon taxtga chiqqan bo'lsa, u tark etgan. Muxolifni dushman sifatida u tark etgan. Va u Qozog'istonga Toshkentga ketadi, Qozog'istonga boradi, undan keyin u Rossiyaga Orenburgga boradi. Va Orenburgda u juda ko'p voqea hodisalarni boshdan kechiradi. Rus armiyasini ahvoli, o'sha Rossiya gubernalarini, demak, yashash tarzi, bozorlar, undan keyin savdo-sotiq va O'rta Osiyolarni u joyga Xitoy savdogarlari, Buxoro savdogarlari, Toshkent savdogarlarini, demak, Qozog' savdogarlarini o'sha Orenburg, Tomskiy, Omskiy, undan keyin Ijevskiy, nima, Irbit degan shaharlarda, Shamay, Aktyubinskiy nimalarda, Semipalatinskiy deydi. Ana shu joylarda bo'ladi va u joylarni, demak, shaharlarini juda chiroyli tasvirlaydi. Rossiya shahar, Urus shaharlari deydi, shaxmat qilib qurilgan deydi. Ko'chalar deydi, juda tekis deydi. Binolar tekis olgan. Kimdir o'z voshimchalik bilan agar yo'lni yuza tomoniga bino qursa deydi, tezlik bilan uni deydi buzdiradi deydi va jarima soladi deydi. Ana o'shularni o'z ko'zi bilan ko'radi. Va undan tashqari u Rossiyani o'sha paytdagi Aleksandr podsho Orenburgga kelganda u bilan ko'rishadi. Bu ham tasvir va eng muhimi Muhammad Hakimxon rus tilini biladi. Rus tilini yaxshi o'rganadi. Va ular bilan bemalol gaplashdim deydi. Albatta ruscha so'zlar keltirmagan. Lekin rus tilida bemalol gaplashdim deb aytadi. Albatta u yerda qozoqlar, tatarlar bo'lganda ular rus tilini, demak, turkiy xalqlarga o'rgatishga ular yordam bergan. Shuning uchun Hakimxon dastlabki o'sha 1825 yillardayoq rus tilida gaplashgan o'zbek ziyolisi bo'lib chiqadi. Bu ham biz uchun juda muhim qiziqarli fakt hisoblanadi. Undan keyin Hakimxon mana shu joyda shaharlarning mahobati, daryolari, undan keyin o'sha shaharlarda dan oqib o'tuvchi katta daryolardagi kemalarni suzishi, unda sayohat qilib yurishlarini tasvirlaydi. Va o'ylaymiz, biz bilamizki, demak, O'rta Osiyo xalqlariga Rossiyani e'tibori juda kuchli deymiz biz. Va Rossiya O'rta Osiyoni bosib olish uchun ko'p harakat qilgan deymiz, lekin shu bilan birgalikda bizni ota bobolarimiz ham Rossiya bilan juda erta qiziqqan. Rossiyada bo'lishni xohlagan, Rossiya bilan savdo-sotiqlar qilishni ham xohlagan. Va Rossiyani kengligi, bepoyonligi ularni ham juda qiziqtirgan. Bu yerda bozor rivojlantirish uchun O'rta Osiyoga juda katta imkoniyatlar borligini odamlar bilgan. Mana shu ma'noda Hakimxonning sayohati mana keyinchalik mana o'tgan kunlarda Otabegam Shamayga bordim deydi-ku ana. Bu allaqachon Hakimxonlar borgan bo'lgan. Shuning uchun Hakimxonning bu asarini agar badiiy film qilinadigan bo'lsa, ko'p seriyali film qilinadigan bo'lsa, juda katta bir ajoyib bir tomosha namunasi bo'lgan bo'lardi. Odamlar juda tomosha qiladigan, juda ibratli ham sayohat, ham haligi dunyo shaharlarini tasvirlash, dunyo xalqlarini urf-odati, etnografiyasi, shaharlari hayoti, undan keyin odamlarni, demak,
o'sha joylarda qanday turmush kechirish haqida juda katta biz ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Mana endigina bu asar tarjima qilindi, o'ylaymizki, bizni mana shu kinochilarimiz bunga e'tibor berishadi, kelgusida ehtimol juda katta bir film yaratilsa ham ajab emas. Minglar hukmronligiga oid ma'lumotlar o'ta muhim va birlamchi manba sifatida biz uchun qimmatlidir. Asar sarguzashtlarga boy roman sifatida ham kitobxonni qiziqtirib qo'yadi. Muntahabut tarixni bizga eng muhim bo'lgan jihati, ya'ni Qo'qon xonligi tarixini o'rganishda eng qiziq bo'lgan jihati bu Umarxonni davlat boshqaruvidagi amalga oshirgan ishlari, bir qancha yangi islohotlari, o'sha boshqaruv tizimini strukturaviy jihatidan o'zgartirishlarga erishganligi yoki bo'lmasa Buxoro amiri Amir Haydar bilan munosabatlariga oid bo'lgan juda qiziq ma'lumotlarni keltiradi. Undan keyin hatto Muhammad Ali xon bilan Amir Haydar o'rtasidagi harakatlar, ya'ni bir-biriga bo'lgan yaxshi munosabatlarga oid bo'lgan faktlar ham keltiriladi. Keyinchalik aynan mana shu Qo'qon-Buxoro munosabatlarini chigallashishiga oid bo'lgan voqeliklarni yoritishi bu jihatdan Hakimxon To'rani bu qayd etgan ma'lumotlarni qaysidir bir ma'noda tanqidiy jihatdan ham qarashga tadqiqotchini undash kerak degan fikrni aytishimiz mumkin. Hakimxonni bu asarini o'zi ko'rgan qismi bu juda ham bir noyob tarix hisoblanadi. Va keyingi davr odamlari uchun u ko'rgan voqealar bir afsonaga o'xshaydi. Bu Muhammad Ali xonni demak tajriqdan chiqib ketsin degandan keyin u Rossiyaga ketadi. Rossiyani shu shaharlarda, Omskida, Irbit degan shaharlarda, Orenburgda yashaydi. Va u yerda Chor Rossiyasini amaldorlari Hakimxonni o'zlarini ta'siriga olmoqchi bo'ladi va Qo'qon xonligi bilan keyingi munosabatlarda Hakimxondan foydalanmoqchi bo'ladi. Lekin Hakimxon u o'zini olib qochib, turli xil bahonalar bilan keyin Astraxan tomonga keladi. Undan keyin Ozarbayjon bilan yetib, keyin Eron, Iroq mamlakatlariga borib, keyin Arabiston, Hijoz mamlakatlariga borib, bu yerda haj arkonlarini bajaradi va keyin uzoq yillardan keyin qaytib keladi va mana shu tarixni u juda ham bir detallargacha tasvirlab yozadi. Va qayerga borsa uni aslzoda sifatida odamlar uni hurmat qiladi. U qayerga borsa uni bir boshiga bir kulfat tushsa ham qanday bir xudoni uni ishini xudo uni ishini o'nglab yana bir yo'lda davom etadi. Muhammad Hakimxon hajga borish va qaytishda ko'plab shaharlarda, muqaddas tarixiy joylarda bo'ladi. Dengiz, o'rmon va sahrolarda necha bor o'lim bilan yuzlashadi. Vabo kasalligiga ham yo'liqib omon qoladi. Nihoyat Eron orqali Buxoroga keladi. Shunday qilib u yurtiga qaytib kelgandan keyin Buxoroda keyin u Amir Nasrullohning xizmatida bo'lib, Muhammad Ali xonni taxtdan ketkizish va uni jazolash ishiga juda katta u hissa qo'shadi shu inson. Va shuning uchun uni Muhammad Ali xon doim bir oppozitsiya deydi, raqobatchi, muxolif sifatida yozadi. Bunday asar boshqa bizni tariximizda uchramaydi. Shuning uchun chet ellik olimlar, g'arb olimlari, Yaponiya olimlari bu muntahabat tarixni o'rgangan va avvalgi an'anaviy tarix navislikdan butunlay bir boshqa bir asar deb bunga baho bergan. Haqiqatan ham shunday. Muhammad Hakimxonning Muntahab at-Tavorix asari tarixiy voqealarni qamragan manba yoki muallif sarguzashtlari bayoni bo'lib qolmay, o'sha davr ziyolisining ayanchli nidosi, orzu-istaklari va vatanparvarlik his-tuyg'ulari hamda ogohlikka yo'g'rilgan turli ezgu fikrlarni keyingi avlodga yetkazuvchi dil izhoridir.